menimcha dunyodagi eng kurashchin ayollar afg'onistonda ular ko'plab qiyinchiliklarga duch kelishdi ular hibsga olinadi kundalik hayotlarida juda ko'plab cheklovlarga yuz tutishadi lekin ayollar qat'iyat va mustahkam iroda bilan yana o'z ishlarini davom ettirishadi menimcha ana shuning o'zi eng katta yutuq va bu harakatlar umidsizlikka tushgan qator afg'on ayollariga umid manbai bo'lib xizmat qiladi va ijobiy payom yo'llaydi zahmat kashidan mehnatsiz ter to'kmasdan hech narsaga erishib bo'lmaydi men o'zim maktabda keyin oliy o'quv yurtida juda qattiq mehnat qildim afsuski mossallikni davom ettira olmadim juda ko'p zahmat chekdim hozir dunyodagi nufuzli va faol ayollar ro'yxatida mening ismim ham bor balki mana shu bilan men o'z iste'dodi va qobiliyatiga ishongan undan foydalanishga qaror qilgan ayollarga ilhom bera olarman دشوار tolibon kelganda men birinchi ayol o'laroq ishga qaytdim va men yana televizion kanalida ishlay boshladim ko'plab hamkasblarim televizionda xabar o'qishimni davom ettirishimga targ'ib qilishdi menimcha hech qanday qiyinchilik bizning ishimizga to'sqinlik qila olmaydi balki ko'plab qiyinchiliklarga duch kelgandirman kimdir mening o'rnimda bo'lsa balki afg'onistonni tark etgan bo'lardi lekin mamnuniyat bilan hali ham afg'onistondaman va ishlayapman ha ko'plab cheklovlar mavjud masalan salomatlik nuqtai nazaridan jonli nashorotda soatlab mosk taqib gaplashish oson emas salomatlik nuqtai nazaridan ham bu to'g'ri emas menimcha oxirgi yigirma yoki undan ortiq yilda qilingan kurash yo'qqa chiqmaydi biz hech qachon taslim bo'lmaymiz biz o'zimizni qo'yilgan cheklovlarga moslashtirishga harakat qilmoqdamiz chunki biz davlat ishlariga aralasha olmaymiz va qarorlar qabul qilishda hissamiz yo'q ko'p sonli afg'on ayollari afg'onistonni tark etishdi ayniqsa ommaviy axborot vositalarida ishlagan jurnalistlar o'zini jurnalist ayol himoyachisi deb hisoblagan ko'plab ayollar ketishdi hozirda afg'onistonda ko'p sonli ayol jurnalistlar ishdan bo'shatildi ularning iqtisodiy ahvoli juda yomon mana shu o'zlarini ayollar himoyachisi deb hisoblayotgan ayollarga shuni aytishim kerakki ular hech qachon ramziy ma'noda ayollar haqlaridan himoya qilishga urinmasliklari kerak chunki ular ovozlarni to'g'ri ko'targanda afg'on ayollari uchun ko'p ishlarni qilishlari mumkin edi ammo afsuski hozirga qadar ular hech narsa qilishmadi umid qilamanki bir kun kelib afg'onistondagi barcha qizlar barcha haq huquqlari kafolatlangan insonparvar jamiyatda yashab imtiyozlarga ega bo'ladilar